Doğru. Zor geldi. Allah olsun. Zor geldi ya. Bismillah. Wow, zor geldi. Layık mı? Bana onu yapıyor. İyi bana. Şaşırmayın. Bismillah. Vallahi. Ana. Rüyam zor geldi. Assalomu alaykum. Hola, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Siz. Alloh akbar, rahmat. Ya, insholani Alloh yo'lida bo'lsin. Alloh Opam iki tane üçüncü terziydi. Allah'ın işte.
Bu bola maksi zor bola ta bu. Ya qizim. Bo'pti. Ha. Mana mana keldi. Bitta olib qo'yib. Ha. Bo'pti. Kelin. Opa. Opa. Kelin, kelin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bemalol, bemalol. Mana Xudo bergan bo'lganlar. Mana bu. Xudo menga o'g'illarni jo'natib, kechilar o'berishdi. Xudoga shukr, Xudo meni Xudo o'zi g'amxo'r bo'lib, yo'q narsalarimiz binoya keldi deb, suyunib nevaramga gapirib o'tirdim. Xudoya, Xudovonda qadam bosib, yana meni xursand qilgani kelsalar. Hamisha yurib charchamanglar bolam, umrlaringlar baraka topinglar. Hammaga mashaq qilib, jonalaringga borga urib, xursand qilib, hammani ko'nglini olyapsizlar. Allohdan qaytsin. Xudo o'zi Xudodan qaytsin bolam, aynali. Xudoya, Xudovonda sizlarda bizni xaroladiganlarni Xudo menga Xudo yetkizibdi. O'g'lim yo'qdi, o'sib yurardim. Menga Xudo o'g'illarni xaroladigan o'g'illarni berib qo'yibdi ya. Umrlaringdan baraka topinglar, yurib charchamanglar, omonlaringni bersin. Ilohim kel-kel bo'lib ishlaringga baraka bersin. Xudoya barakani bersin. Martabalaring baland bo'lib ishlaring o'ngidan kelaversin bolam. Aynali o'zlari Xudoyim o'zi bundan bag'iga ham o'ylagan ishlaringga yo'llaringni hamisha ochib qilsin. Yurib charchamanglar, yo'llaring bexatar bo'lsin. Hammani jonlaringga borga urib mani daqalarni endi xarolayapsizlar ekan. Hamisha umrlaringdan baraka topib tanjonlaringni soqsin. Bundan ham martabalaring baland bo'lsin. Omad berursin. Tanjonlaringni soq qilib, mandan qaytmasa Allohdan qaytsin. Daryoxida qabul qilsin bolam. Eson bo'linglar, tanjonlaring sog' bo'lsin. Avlod niyatlaringga yetsin. Sizdan sog'lik. Voy, aynali bugun juma kuni. Voy, bolam kechirmaydi. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling.